Menimcha, hammani bu narsaga ko'zi tushgan, ya'ni tergovchi Safdor Zexamonov. Ya'ni банд titulni olsanglar, shunaqa nikilar samolyotda chiqadi. Agar sizlardan unvoni balandroq kimdir bo'lmasa, hozir men sizlarga shuni olishni o'rgataman. Undan oldin videomizga bitta layk bosib, obuna bo'lib qo'ying. 2 ga oz qoldik. Sozlamalar bo'limidan xavfsizlik markaziga kirib olamiz. Bu yerga kirganimizdan keyin mana asosiy tagida tergovchilar bosamiz. Tergovchilar bosganimizdan keyin video tekshiruv missiyalariga o'tamiz. И daraja challenge'iga o'tsak, mana beradigan mukofotlar bor. 500 G, 61 ta anjom keysini va 46 ta klassik keys beradi. Undan tashqari titullarni beradi hamda missiyalarni bajargan holda mana bu ajoyib bank kiyimini olsanglar bo'ladi. Bu ham kamdan kam odamlarda bor. Xo'p, endi buni qanday olamiz desanglar, mana videolar tekshirish bor. Videolar tekshirishga bossak, mana bunday sizga PUBG videolar beradi. Ya'ni bu yerda biz bu yerda qoidabuzarlik bor yo'qligini aniqlashimiz kerak. Agar qoidabuzarlik bor bo'lsa, qoidabuzarlik topildini bosasiz. Agar qoidabuzarlik ko'rmasangiz, mana qoidabuzarlik yo'q deb bosasiz. 15 ta video ko'rsangiz bo'ladi. Agar har kuni aktiv bo'lib tursangiz, keyin limiti oshadi. Shunda titul olishingiz tezroq.